Assalomu alaykum, Humoyun Usta kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, Xudo xohlasa, yana bir mana fayzli xonadonga chiroyli qilib uzum tokimizni o'rnashtirdik. O'zlaring ko'rib, mana ishimizga baho berasizlar. Yoqsa, bittadan layk bosib, albatta videolarimiz kengroq tarqalishi uchun oshna og'ayni do'stlar gruppalariga поделиться qilib qo'yishni unutmaysizlar. Aziz yurtdoshlar, bu ishimizni, navbatdagi uzum tokimizni Namangan viloyati Pop tumaniga olib kelib, установка sini qilib berdik. Akalarimiz bizni YouTube'dagi kanalimizni ko'rishib, o'zlariga yoqqan fasondagi ana shu uzum tokni tanlashib, xonadonlariga заказ qilishgandi. Xudo xohlasa, mana joylariga olib kelib, bitkazib, chiroyli qilib установка larini qilib berdik. Albatta shunaqangi hovlisiga uzum tok, навес lar, temir darvozalar qo'ydirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib ish tanlagan fasondagi, dizayndagi uzum tok, навес larni tayyorlab, aytilgan manzilga olib borib, установка larini qilib beraveramiz. Endi bu uzum tokimizni ma'lumotini bersak, aziz yurtdoshlar, общий 100 foizlik variantda turbada yasaldi. Metalli shu 1,7lik стена da bo'ldi, har bir размер dagi detali. Endi mana asosiy uzum tokimizni mana стойка lari 76lik 1,7lik стена li turbada bo'lgan va tepa qismi, mana har bir xorilari mana shu arka qilib to'qilgan, 25lik turbada 1,7lik стена da bo'lgan bu ham, aziz yurtdoshlar. Oralariga mana shu прут teshilgan, kvadrat teshilgan katta shu esgullardan qo'yib, Xudo xohlasa, chiroyli qilib bitqizib berdik. Va tepasiga har 50 santimetrga shu 12lik armatura tortib berilgan. Mana shu kashak gullari ham chiroyli qilib, o'ziga xos fasonda qilib uzum tokimizni o'rnashtirdik. Bu uzum tokimizga albatta заказ ga qarab shu мокрый asfalt цвет da краска larini sepib, chiroyli qilib yasab bitkazib berdik. Endi, aziz yurtdoshlar, bu uzum tokimizni mana shu firmasi, ko'rib turibsizlar, 1,25 santimetrdanga tushdi. Bu uzum tokimiz 1 kvadrat metri materiali, xizmat haqisi, краска si, olib kelib o'rnatishi, hamma yo'q ichida 180 ming so'mdan, qalin sifatli temir mahsulotlardan yasalganligini hisobiga kelib o'rnadi va xonadon egalari mana shu tepadagi 90 foizlik setkani olib kelib berishgandi. Bu setkani ham chiroyli qilib tortib berdik va albatta juda ham mana hovlilari salqin bo'lib, chiroyli bo'lib qoldi. Biz полный metall ishini hamma yo'q o'zimizdan sifatli temir mahsulotlarida tayyorlanganligini hisobiga 180 mingdan tayyorlab berdik. Endi bu uzum tokimiz, turbadan yasalyapti turgan uzum toklarimiz hozirgi kunda 1 kvadrat metri 150 ming so'mdan 180 ming so'mgacha kelishilgan holda yasab tayyorlab beryapmiz. Albatta 150 ming so'mligi qanaqa chiqadi deb savol berishadi. 180 ming so'mligi qanaqa deb savol berishadi. Mana shu 1,7lik стена da yasalgan materiallar, aziz yurtdoshlar, 150 ming, 160 mingdan yasalaydiganlari 1,5lik стена li turbalardan yasaladi va mana shu har 1,25 ga tushgan bo'lsa firmamiz, bu arzonroq variantda yasaladigan uzum toklarda mana shu 1,80, 2 metrlik variantda yasaladi. Hozir mana shu joyimizga shu почти 18 ta firma ketgan bo'lsa, shu narsa bu 10 ta, 12 ta firma bilan bitkazib qo'yiladi. Shuni hisobiga narxi arzonlab ketaveradi. Endi bu uzum tokimizni размер i eniga 6,5 metr, uzunasiga 20,5 metr размер da bo'ldi. 1 kvadrat metri 180 ming so'mdan 25 million so'mga mana shu holatga kelib o'rnadi. Hamma yo'q o'zimizdan bo'ldi. Endi hozirgi kunda shu turbadan yasalyapti turgan uzum toklarni albatta kvadrat metri shunaqa bo'lyapti. Profildan yasatmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 200 ming so'mdan fasoniga qarab kelishilgan holda, aziz yurtdoshlar, tayyorlab beryapmiz. Mana shu tepasi ham setkalarni nolga olib kelib, chiroyli qilib tortib, o'ziga xos fasonda qilib, juda ham chiroyli holatda bo'ldi. O'zlaring ko'rib baho berasizlar. Bittadan layk bosishni unutmaysizlar, aziz yurtdoshlar. Va shunaqangi hovlisiga issiqdan. Saqlash uchun juda ko'p yurtdoshlarimiz shu million million sarflashib xonadonlarini брусчатка qilishadi, travertin qilishadi, xullas, chiroyli qilib, fayzli qilib remont qilishadi va issiq 1 yil, 2 yilda bir rangini o'zgartirib, bir sifatini buzib tashlaydi albatta remontni. Va mana shunday qilib xonadonlaringga chiroyli qilib, hech bo'lmaganda mana shu turbadan arkali навес qilib, ustiga setka tortib qo'ysalaring ham, mana shu hovlilaring ortiqcha bir qizib ketmay, judayam bir shinam holatda turadi. Va mana shu remontda 2 yilgadir, 3 yilgadir, 5 yilgadir ancha uyga bir qancha sarflagan remontni umrini uzaytirishga juda katta foydasi tegadi. Hurmatli yurtdoshlar, albatta videolarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib, oshna og'ayni do'stlarga поделиться qilib qo'yasizlar va albatta videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, bemalol kommentariyada o'zlaringni fikrlaringni yozib qoldirishlaring mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.